По-моему, Узбекистан сейчас, он сильно напоминает Беларусь, как она ведет себя последние 24 года. В Беларуси есть свой Шавкат Мирзиёев, этого Шавката, белорусского Шавката O'zbekiston oxirgi 24 yilda o'zini qanday tutayotgani hozir menga Belarusni eslatayapti. Belarusning ham o'z Shavkat Mirziyoyevi bor. Ism sharifi Aleksandr Lukashenko. Lukashenkoga unga Moskvadan qanaqadir imtiyozlar, afzalliklar, kreditlar, rus tili, adabiyoti, madaniyati umuman ruslar tomonga qadam tashlaydi. Unga kerak bo'lmagan paytda u Moskvani shantaj qilmoqchi bo'lganida Belarus mahalliy millatchilari tomonga qadam bosadi. Kredit kerak bo'lsa, Lukashenko Moskvadagi chinovnik singari kiyinib oladi. Unga kredit berishmasa, bosim bo'lsa, Belarus milliy ko'ylagini kiyadi va taxminan Belaruscha gapirishni boshlaydi. Belaruslar uni o'z tilini yaxshi biladi deb o'ylashadi. Shaxsan men zamonaviy O'zbekistonda ham xuddi shunday vaziyat deb o'ylayman. Agar Shavkat Mirziyoyevga Moskvadan qandaydir imtiyoz, ko'mak kerak bo'lsa, u rus madaniyati tomonga qadam tashlashi mumkin. Bilasizmi, buni chiroyli diplomatiya deb atasa bo'ladi. Masalan, qarang, biz sizlarning o'qituvchilaringizni o'zimizga qabul qilyapmiz. Ruslar va o'zbeklarning qalin do'stligiga oid madaniy tadbirlar o'tkazyapmiz degan ma'noda. Yaqinda literaturna gazetada Bram Dabdabali sarlavha bilan O'zbekistonda qanday ajoyib, u rus tili qanday zo'r saqlayapti degan mazmunda kattagina maqola chiqdi. Toshkent va Moskva orasidagi bunday diplomatiya Toshkentga Moskvadan nimadir kerakligini bildiradi. Ishonamanki, agar Moskva o'zini qandaydir boshqacha ular kutmaganidek tutsa, O'zbekiston uchun foydali bo'lmasa, ya'ni bu o'qituvchilarni chiqarib ham yuborishlari mumkin. Ortga yo'l bo'ladi. 2014-yil bahoridan buyon Moskvada imperiya uchqunlari ko'rina boshlagan. Mana shu imperiya tojining buyukroq ko'rinishiga O'zbekiston qimmatbaho toshdek yetmay turgan edi. Rossiya O'zbekiston munosabatlarida tojda qimmatbaho tosh jilo berib turishi muhim. Usiz imperiya to'laqonli bo'lmaydi. VDNXga borib ko'ring. O'zbekiston pavilyoni shunday namoyish etilganki, go'yo hozir 2018 emas, qandaydir 50-chi yillarga Rossiya Sovet imperiyasida bo'lgani kabiga o'xshaydi. Mening nazarimda shunday, O'zbekistonga Rossiyadan moliyaviy ko'mak va qo'llab-quvvatlov kerak. O'zbekistondan Rossiyaga hukmronlikni his etib turish kerak. 2014-yilda rus bahori Vladimir Vladimirovich Qrimda g'alaba harbiy dengiz namoyishini o'tkazganida imperator qaytdi degan iboralar juda ko'p ishlatilgandi. Sevastopolda harbiy dengiz namoyishini o'tkazayotgan paytda Vladimir Vladimirovich bizning yangi imperatorimiz deyishdi. Agar u imperator bo'lsa, tabiiyki, unga imperiya kerak bo'ladi. Rossiya hukumatining keyingi qadamlari o'z jozibadorligini, olamshumul yutug'ini his qilishni qaytarish bo'ldi. Shu ma'noda o'z orbitasiga O'zbekistonni, umuman Markaziy Osiyo, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston va Turkmanistonni qaytarish xohishi paydo bo'ldi. Go'yo ular ortga qaytishi kerakdek. O'ylaymanki, Rossiya O'zbekistonga rus tilini qaytarishning uddasidan chiqa olmaydi. Avvalo, bu endi imkonsiz. Qolaversa, hojati ham yo'q. Rossiyaliklarga bu yerda ham biznikilar deb yurishiga oz bo'lsa-da asos bo'lsa kifoya. Tushunayapsizmi? Rossiya uchun shuning o'zi yetarli bo'ladi. Hozirgi bosqichda shunday. Agar Rossiyaga yana 30 million o'zbekni qo'shsangiz, rossiyaliklar foydalanayotgan imtiyozlarni o'zbekistonliklarga ham tarqatsangiz, umuman mamlakat xonavayron bo'ladi. Uning uchun aqlga sig'mas holat. Сейчас в Россию включить ещё 30 миллионов узбеков. Я думаю, и на узбеков распространить все те льготы, которые пользуются россияне. Да, в общем, Россия страна обвалится. Это будет невероятно для неё.